Assalomu alaykum, obunachilar. Assalomu alaykum, Polistrabil ishqibozlari. Xo'p, mana bugun Polistrabil sexiga kelganmiz. Xo'p, boshida aytib o'taylik, 1,5 mingta hozir наличие da tayyori bor ekan. Shuning uchun bemalol kimga zaril bo'lsa, срочный ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilda aytib o'tsak, Farg'ona viloyati Toshloq tumanida turibmiz hozir. Zarken Kuriyda. Ko'rishinglar mumkin. Идеальный bo'lib tayyor quruqlari. Kimga zaril bo'lsa, срочный larga video qilib yuboryapmiz. Xo'p, bu yoqda 800 ta bor. Xo'p, bu yoqda ham 600-700 tacha chiqadi. Общий 1,5 mingtani bor deyishdi. Kimga zaril bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, narxlarga keladigan bo'lsak, joyidan 22 ming so'm berishyapti ekan. Xo'p, unisini qolganini yana kelishadigan joyi bo'lsa, telefon qilib so'rashinglar mumkin, lekin bizga aytishmadi. Narxini 22 ming so'm deyishdi. Bemalol zaril bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, razmerlari 20, 30, 60 bo'ladi. Sifati yaxshi. Чётки, mana tepalari уже quyoshda yaltirab, fibralar qo'shilgan. Burchagini kelib hozir videoda ko'rinmayapti. Iloji bo'lmadi ko'rsatish videoda. Kelib ko'rsalar ham fibralargacha qo'shiladi. Sichqon, boshqa narsa yeyishini oldini oladi bemalol. Xo'p, kimga zaril bo'lsa, mana bu yoqda ham bor. Xo'p, hozir nimaga наличие da bor, ko'p joyda yo'q desam, tayyoriga ishlashyapti ekan, nimagaki to'klari ora-orada kelmay qolyapti ekan. Mana bunaqa дробилка bo'lmagan bu. Yumaloq yumaloq po'klar, mana ko'ryapsizlar. Дробилка bo'lgan, mana po'kni o'zi, mana shuni po'kni 4ga 5ga bo'lib yuboradi. Maydali kepak qilib yuboradi. Bular shu dona dona Toshkentdan kelar ekan po'klari. Xo'p, aytganimizdek, po'k gohida muammo bo'lib qolyapti ekan, shunga tayyor qilib turib, keyin sotuvga qo'yishyapti ekan. Mana bu yoqda ham, xullas, 1,5 mingta bor, yana qolibdi bugun quyishayotgan 250 ta chiqar ekan kunda. Xo'p, po'k ham 5 mingtaga yetadigan, 5 mingtami, hozir bu 1,5 mingta bo'lsa, 3,5 mingtaga yetadigan po'klari ham bor. Kimga zaril bo'lsa, xo'p, hozircha 5 mingtagacha объём lari bor ekan, bemalol заказ beraverasizlar. Наличие da turib tayyor. 22 ming so'm narxini ekrandagi nomerlarga telefon qilib gaplashaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.